ertalab soat o'n ikkida turib sizlarga bir qiziq istoriya qo'yaman deb o'zimcha bir narsalarni oldim muhammad qaranglar injuligini ko'rinishidan momun qobil bolaga o'xshagani bilan norмaльный odamga o'xshab kiyingisi kelmaydi zo'rg'a tamlab aldab suldab parkka ketyapmiz bog'chaga emas deb kiyintirdim shunda shtonni ichib pampersni alishtiraman desam manga surpriz tayyorlab qo'ygan ekan sharta qaytib eshitdimda vannaga nege... bilan yuvib chiqaman deb kirib ketdim bilan yuib chiqqandan keyin muhammad kamera yoquqligini qitlab qolib qo'lini ko'tarib o'zicha jinnini yoqib sponi yoqib oldi tovba hayotda boshqa kamerada boshqa insonlar juda judayam ko'p desam o'g'lim ham g' shunaqa bo'libdi keyin lamatsiya qilib naskilarni kiydirdim shitonni pampersini kiydirmayotganim sababi hozir kamerani o'chirib borib svechasini olib kelaman va svecha qo'yishim kerak ha aytgancha va'da va'dadek bo'lsin parkka olib boraman dedim mana o'g'limga park sizlar ham shunaqa qilganmisizlar eshliginlarda bor nima qilyapsan olma teryapman Menga ham tashla hozir videoni ko'rib o'zim shokka tushib qoldim как будто qo'limni ko'tarib turganga o'xshayman lekin oyog'im qiruch bo'lgani uchun qo'lga o'xshab ko'rinibdi biza hozir doniyorni sarmuli taomlariga muhammad bilan keldik kech qolib bo'lsa ham nimadir bo'layotgan ekan o'rtoqlar sizlarga bor lekin bilasizlar ichimda gap turmaydi o'shanig hozirdan aytib qo'ymoqchiman chunki ish jarayoni <laughs> hammasini sizlarga ko'rsatib <laughs> bo'lishib borgim <laughs> kelyapti biz nima ochyapmiz massaj sentr va nihoyat dетсkiy massaj hozir <laughs> man sizlarga adresni tushuntiraman qizlar qaranglar bu kelinlik mahallam mana bu qirq beshinchi dom bo'lsa keyingi domda orqasida man yashayman uyimga bir qadam mana mana bu yerdan mana abs borku shu yerda xudo xohlasa bizani massajniy sentr bo'ladi mana mana bu прихожаar фооzoa bo'ladi chiroyli gullar o'tiradigan mana bu yerda ожиданка bo'ladi mana bu yerda regitratura bo'ladi mana bu ketadi o'rniga boshqa chiroyli qilib yasattiramiz olib tashlai bularni mana bu davolari chiroyli bo'ladi xudo xohlasa mana buyeda bitta ikkita xona hozir dizayner chaqirganmiz ishlayaptilar mana mana bu yerda ham bu yerni yana ham yorug' qilamiz или mana bu ishlamayotganiga ha bu yoqda uchta kushetka bo'ladi bitta hozir qarang bu yerda uchta kushetka bo'lsa televizor mana bu yerdaku mana bu yerga qilish kerak bolachanlar ko'radi k kranshi bilan qo'yamiz что keyin bemalol ko'radi bolalar ko'rmaydimi massajayotganda hammasi telefonda o'tiradi dam так bu yoqda bu yerda ham uchta kushetka bo'ladi Va bola mana bu yerda uchta giдdrovanna bo'ladi bitta ikkita uchta gidrovannamiz bo'ladi hop mana bu yerda bir narsalar xullas dizayner o'zlari hozir chiroyli qilib chizib o'lchab eslab qolinglar eski variantini dosini manham сохраит qilib qo'yman, remont bo'lgandan keyin ko'rasizlar shu yqiamiz а так ko'pchilik aytyapti shu ремoнtga otsang ham bo'ladi deb no, chiroyli qilib remont qilaman deb niyat qilguandim o'shanga bugun dizayner chaqirganman i mana bu yerda podval bu podvol to'rt xona lekin bu без ремонт xudo xohlasa ochib olib bu yoq'ni ham sekin remontini boshlab yana ham kengaytiramiz и mana buni ham olamiz chunki ichkaridan xod bor bu ham bizaniki bizadan oldin уже sotib yuborgan ekanlar buni ham olish niyatimizda bor ko'pchilik otiga qiziqishi mumkin logotipimiz <imitation> bolalar <imitation> massaji bay chechenko nol to'qqiz nol to'qqiz bo'ladi chunki nazakat opam bilasiz man massaj ocholmasdim bu sohada man nolman man, man o'zimni o'zim massaj ochib e, bolalarni massajga chaqirtirib baribir bilasizlar farzan bu nozu narsa unaqa narsalarga baribir qo'rqaman опытны odam kerak shu sababdan o'zim meditsinani bitirganman shunaqa diplomim bor unisidan xavotir olmanglar nу man massaj qilmayman no, man shunchaki hisob kitob boshqa balo battarlarni qilaman опытный massajchilarimiz bo'ladi o'zimni opacham bo'ladilar bu yerda shtabdan olib kelib olamiz xudo xohlasa qizlar bu oltinchi filiallari bo'lyapti hali yigirmata o'ttizta bo'lib o'zbekiston bo'ylab bolalar massaji virusga o'xshab tarqaydi filiallarimiz ko'p bo'ladi duo qilib turinglar hozir dizayner ichkarilarni пoлnый o'lchab anaqa qilib oldilar endi hozir videoga olib chiqyaptilar qachon tayyor bo'ladi xudo Sofamızı... xohlasa xudo xohlasa to'rt besh kunda sizniki to'rt besh kundak o'zi o'n besh kunda bitirishim kerakku ikki kunda tashlab bering qizlar registraturaga ishchi oldim massajchilar tayyor faqat manga уборщиа kerak mana mana shu o'n uchinchi kvartalda yashaydigan yoshi katta emas sal o'rtacha yoshli уборкаchi kerak kelib mana shu erda уборка qilib supurib tozalab ketadigan ayol kerak xudo xohlasa lichkaga yozsanglar oyliginglarni boshqasini gaplashib olamiz